Bugün men uchun dam olish kuni edi. Hech turgim kelmasdi. Tashqarida jazirama issiq. Nafas olishga odam qiynaladi. Uyg'ondim-da, o'rnimdan turmasdan pultni olib televizorni qo'shdim. Joyimda yotgan holda televizor ko'rishda davom etardim. Tashqariga faqat kech tushganda chiqsa biroz yaxshi edi xolos. Salqin tushib qolardi. Kunduzi esa faqat dush qabul qilib yotish maza edi. O'g'lim, men dorixonaga borib kelaychi. Oxirgi tabletkam qolibdi, dedi onam yonimga kelib. Men esa turishga erinib, tashqariga issiqqa chiqishni xohlamasdan. Mayli onajon, borib keling. O'zim borardim-u, sal mazam yo'q, deya bahona qildim. Onam yaqinda 82 yoshni nishonlagandi. Lekin hali baquvvat edi. O'zim men ishda paytim ham magazinga chiqib, non, sut olib kelardi. Hatto qaytguncha soyadagi skameykada qo'shnilar bilan bir og'iz gaplashib ham olardi. Ularda ham har kuni har xil yangiliklar bor edi-da. Bu yangiliklarni qayerdan olishardi hayronman. Chiqish eshigini yopgancha onam chiqib ketdi. Men esa onamni ketishini nazorat qilish uchun balkonga chiqdim. Hammasi yaxshi. Onam uydan chiqib dorixona tomon asta-sekin jo'nadi. Men esa sigaretamni chekdim-da, issiqdan qochib uyga salqinga kirdim. Yana divanga yotib olib televizor ko'rishda davom etdim. Oradan taxminan bir soatlar vaqt o'tdi. Onamdan esa hali darak yo'q edi. Dorixona ham unchalik uzoqmasdi. Borish kelishi uchun orada o'tgan vaqt yetarli edi. Balkim soyada qo'shni kampirlar bilan suhbatlashib qoldimi? O'rnimdan turdim-da, xavotir olganimdan yana sigaretni yoqib balkonga chiqdim. Yo'q, hammasi yaxshi. Xavotirga o'rin yo'q. Ana, onam kelyapti ekan. Onam kelgunlaricha biror narsa pishirib qo'ysammikan? Onam yana urinib yotmasin deb eshikni zamogidan ochib keldim va yana balkonga chiqdim. Jazirama issiq sekin asta pasaya boshlagandi. O'g'lim, men keldim, degan onamni ovozi eshitildi. Yaxshi onajon, keldingizmi? Balki biror narsa pishirib berarman sizga, dedim. Mayli o'g'lim, pishirsang pishira qol, dedi onam. Qo'limdagi sigaretni o'chirdim-da, balkondan xonaga kirmoqchi edim. Telefonim qo'ng'irog'i chalindi. Cho'ntagimdan oldim-da, alo, eshitaman. Xayrli kun, kapitan Mirzayev sizni bezovta qilyapti. Oysara Karimova sizga kim bo'ladi, deya savol berishdi. Onam bo'ladi, nima gap, tinchlikmi, dedim. 12-chi dorixona oldiga tez yetib keling. Dorixona qayerdaligini bilasizmi, dedi. Albatta bilaman. U yerda nima bo'ldi agar sir bo'lmasa, dedim. Sizni onangiz shu yerda. Hozirni o'zida yetib keling, dedi. Kechirasiz, bu meni onam emas. Meni onam uydalar. Sal u yoq bu yoqqa qarab qo'ng'iroq qilish kerak, dedim jahllanib. Telefonimni qizil tugmasini bosib qo'ydim. Hamma joyni yolg'onchilar bosib ketganmi? Tavba. Bir payt telefonim yana jiringladi. Ko'tarmadim. Bir o'chib yana chalaverdi. Ko'tardim. Telefonni o'chirmang. Dorixonaga tez yetib keling. Onangiz shu yerda. U afsuski vafot etdi, dedi. Men sizga aytdim-ku, mening onam uyda deb. Nega tushunmaysiz? Siz adashdingiz, dedim. Men qo'limda onangizning pasportini ushlab o'tiribman. Shu pasportning ichida sizning telefon raqamingiz bor ekan, dedi. Balkim yo'qotib qo'ygandir. Bir daqiqadan so'ng qo'ng'iroq qiling. Men hozir onamdan so'rab ko'raman, deya o'chirdim. Balkondan xona ichkarisiga kirdim. Onajon, zalga kiraverishda onamni chaqirdim. Qiziq, zalda yo'q. Onajon, tasavvur qilyapsizmi? Yotoqxonaga kirdim. U yerda ham yo'q. Onajon, qayerdasiz? Deya baqirdim. Uyni barcha xonalarini izlab chiqdim. Onam yo'q edi. Hattoki pastga tushib, podyezd eshiklarigacha qarab chiqdim. Tinch edi hamma yoq. Ajablanarli hol edi. Onajon, yana qattiqroq baqirdim.
Bir payt telefonum yana jiringladi. Alo, sekin javob berdim. Uydan chiqdingizmi? Tez yetib keling. Sizni kutyapmiz, dedi. Boryapman, dedim u uydan chiqdim. Onangizni borida qadrga yeting. Zero keyin kech bo'lishi mumkin. Alloh barcha onalarni o'z panohida asrasin.